bitta yaxshi er topib tega oling. Mana bu ko'ylak lozim sizga. G'iybat qilayotganingizda kiyib olasiz. Kiyov. Assalomu alaykum. Ana u tashlab kelgan ko'ylak lozimda kiymabsiz-da birdaniga. Farruh, Nima dedi? kirsin. Jahlingizdan tushdingizmi aka? O'sha kun jahlda gapirdingiz, lozim kiydi dedingiz, otang tarbiya bermagan dedingiz, erga tegdi dedingiz. Mehmonim akam bo'lganingiz uchun bir og'iz gapirmadim. Lekin siz tanganing ikkinchi tarafini bilmaysiz. Men to'g'risini aytsam, seningizni kamchiligini yuzingizga solmoqchi emasman. Ko'rsatish ham niyatim yo'q. Men erkak kishiman. Erkakman demang iltimos. Farruh. Gapiravering kiyov. Assalomu alaykum. To'xta. O'tir. To'g'ri. Erkak ishni qilmadim. Jahlinglarni chiqardim. Lekin men aytishni juda ham xohlamagan, sizlar bilishinglar kerak bo'lgan masala bu. Instagramdan jo'natgan gullarim qolib, qayerdagi bir deshofka gullarni olib keladilar. Mana, olib bergan tillarning ahvolini qaranglar. Siz ham uzukmi? Men aytgan narsa umuman boshqa narsa. Olib boring degan davlatim qolib, qayerdagi davlatga olib boradilar. Seni yerga olib boradi-yu, meni yerim o'sha yerga ham olib bormaydi. Shu yerga ham zo'r ruxsat so'rab chiqdim. Instagramga qo'yishga ham uyalama olib beradigan narsalarini. Instagramda ko'rgan hamma narsangga ham ishonaverma. O'zingni qiynab nima qilasan? Ajrashib ol. Qayerdan oling buni? Kenayim gapidagi qizlardan bittasi mani o'rtog'im. Qara, akangni yomonlayapti deb tashlab berdi. Sog'lashma. O'zim ham qo'm. Men senga shunday tarbiya berganmidim? Seni yaxshi tarbiyalaganman desam, tuppa tuzuk noshukur ekansan-ku, a? Farzanding bor, eringni topish tutishi yaxshi bo'lsa, yana nima kerak senga, a? Seni baxting qanchalar qimmatligini bilasanmi? Agar shu eringni rozi qilmasang, men sendan rozi emasman. To'xtang, qizishmayman. Menga qara. Agar o'zgaradigan bo'lsang, yashayman desang, ana Instagramdagi qanaqadir ayollar, psixologlarni aytganini emas, erimni aytganini qilaman, itoat qilaman desang, olib ketay. Yo, menga o'sha ayollarning hayoti qiziq, o'shanaqa har kun har xil insonlardan gul olib yashayman deydigan bo'lsang, bu ham sen tanloving. Dadasi, kechiring meni. Rostdan xato qilib qo'ydim. Tur o'rningdan. Qanday olib kelgan bo'lsang, xuddi shunday qilib uyga olib borib qo'yib kelasan. Hamma narsalarni yig'ishtir, tur. Tur tez bo'l. Kuyov, ming bor uzr. To'g'risi, ayb o'zimiznikida bo'lib sizga yopishibmiz. Uyaltirdi. Hali o'zim keyin gaplashaman u bilan. Hammasi joyida aka. O'zim ham sal bo'sh qo'ydim-da. Kuyov, sizga bir gap aytaman. Ayol kishini boshidan qattiq ushlash kerak. Agar ipni ozgina bo'sh qo'ydingizmi, keyin qaytara olmaysiz. Endi siz ozgina kech qoldingiz-ku, noamallasa bo'ladi. Umidvor deysizmi? Bor albatta. Kechdan ko'ra kech. To'g'ri, ko'rishamiz.